Yangi uzilgan olma xohlagancha suvda cho'kmay suza oladi. Negaki endi uzilgan olmaning 25% og'irligini havo tashkil qiladi. Shunga o'xshash sizni zeriktirmaydigan va qiziqarli yangi ma'lumotlar bilan Turfa olam yangi videoroligini boshlaydi. Meduza 95% suvdan tashkil topgan, ya'ni uning organizmini agar buni shunday deyish mumkin bo'lsa, 95%ini faqat suv tashkil etadi. Meduzada miya ham, yurak ham, suyak ham, shuningdek, ko'z ham yo'q. Bir paytlar aniqrog'i neftdan yoqilg'i olish mumkinligini odamlar aniqlamagunga qadar Kitning moyi hamma narsadan qimmatbaho sanalgan. Dengizga yaqin hududda istiqomat qiladiganlar faqat kit moyidan yoqilg'i sifatida foydalanishgan. George Washingtonning tishidagi protezi kitning suyagidan ishlangan va u Washingtonga umrining oxiriga qadar xizmat qilgan. Mark Twain buyuk shaxs bo'lganligi hech kimga sir emas, ammo u chekishga juda mukkasidan ketganligini bilmasligingiz aniq. Mark Twain chekish haqida shunday degan: "Chekishni tashlash inson uchun juda yengil, ishoning. Men bu ishni har kuni qilaman." Afrika burguti yer yuzidagi eng katta tezlikda ucha oladigan qushlar ichida 3-chi o'rinda turadi. U samoda tasavvur qiling, soatiga 160 km tezlikda ucha oladi. Endi asosiysi, u to'xtay olishi uchun 6 metr uzoqlikdan to'xtashni boshlashi kerak. Aks holda u o'zini o'zi to'xtata olmay nobud qiladi. Ilonlarning yerdagi boshqa jonivorlardan katta farqi bor. Mana u Ilon peshob chiqarmaydi, ammo ular oq rangli peshob kislotasini tanasidan chiqarishadi. Bu esa e'tibor bering, uning tanasida umuman bilinmaydi. Gollivudning eng ko'zga ko'ringan aktyorlaridan biri bo'lgan Tom Hanks Amerika Qo'shma Shtatlarining eng ko'zga ko'ringan va mashhur prezidenti Avraham Linkolnning uzoq qarindoshi sanalar ekan. Buni amerikalik muxbirlar izlana aniqlashgan ekan. Las Vegas jahonda qimorxonalarning markazi sanaladi. Bu shaharda qimorga mo'ljallangan stollar hatto mehmonxonalar basseynlarida ham suzib yurarkan. Bu degani mehmonlar basseynda ham bor budini yutkazish imkoniyatiga ega deganidir. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, yaqingacha Amerika Qo'shma Shtatlari qul bozorlari, xususan qulchilik bilan hamma mamlakatni ortda qoldirgan. E'tibor bering, 1801 yilda mazkur mamlakat aholisining 20%ini qullar tashkil qilar ekan. Ronald Reagan Amerika Qo'shma Shtatlarining xotini bilan ajrashgan birinchi prezident hisoblanadi. Yanada aniqroq aytganda, hech bir Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidentlari bu lavozimda o'tirgan paytida xotini bilan ajrashgan emas. Chekishni tashlashga qaratilgan dunyodagi birinchi xat 1679 yil 5 aprelda Finlandiyalik Sherif Yohan Ketsu tomonidan o'z kundaligiga yozilgan. U shunday yozgan: "Men chekishni tashlayman, ammo ming afsuski, Sherif Yohan xat yozilgandan bir oydan keyin olamdan ko'z yumgan." Turfa olamni kuzatib boring, yangi va yaxshi ma'lumotlar oldinda.